Assalomu alaykum, hammaga Shirin Dunyo kanaliga xush kelibsiz. Bugun eng mazali chakchaklardan birini tayyorlaymiz. Juda ham mazali, og'izda erib ketadigan chakchaklardan biri bo'ladi. Tayyorlanishi ham oson, ko'p ham vaqtimizni olmaydi. Xona haroratida turgan o'rtacha kattalikdagi 3 dona tuxumni chaqib solamiz idishimizga. Yarim choy qoshiqdan sal kamroq tuz solib, yaxshilab qorishtirib olamiz. Tuxum bir-biriga yaxshi qorishib ketishi kerak. Ozgina ko'pirtirib olsak ham bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib bo'lganimizdan keyin oldindan elakdan o'tkazilgan unni solib, qorishtirib xamir tayyorlab olamiz. Tuxum, un, tuz, boshqa hech narsa qo'shmadim. Tuxumni katta kichikligiga qarab unni grammi o'zgarishi mumkin. Manda 250 grammim ketdi. Xamirimiz ozgina yopishqoqroq xamir bo'ladi. Qorilishi biroz qiyin bo'lishi mumkin. Unni oz-ozdan solib, chabalab tayyor xamir bo'lgunicha yaxshilab qorishtirib tayyorlab olamiz. Tayyor xamirni 3-4 minut davomida mushlab olamiz. Silliqqina, yumshoqqina, ozgina yopishqoqroq xamir bo'ladi. Mana xamirni ko'rsatib o'tdim, qanchalik yumshoqligini. Tayyor xamirni o'rab, yarim soatga tindirishga qo'yamiz. Xona haroratida qoldirsak ham bo'ladi. Yarim soat vaqt o'tganidan keyin tingan xamirni yoyib olishimiz kerak. Un sepib yoyib olsak bo'ladi. O'zimizga qulay bo'lgan usulda yoysak bo'ladi. Men juva bilan yoydim. Juvada yoki o'qlovda yoyib olsak bo'ladi. Yupqa qilib yoyib olamiz xamirni. Mana tayyor yoyilgan xamirni qanchalik yupqaligini ko'rsatib o'tdim. Bundan salgina qalinroq qilishimiz ham mumkin, lekin yog'ga tushganda kattalashib ketadi pishganda, qo'pol bo'lib ketmasligi uchun kichkinaroq hajmda kesib, yupqaroq qilib yoyganimiz yaxshi. Tayyor yoyilgan xamirni ham o'zimizga qulay bo'lgan usulda kesib olsak bo'ladi. Men taxlab kichkina lentachalar qilib kesib oldim birinchi. 1 santimetrga yaqinroq qalinlikda lentachalar kesib chiqamiz. Tayyor kesilgan xamirlarni birdaniga tez-tez ochib olishimiz kerak. Xamir yumshoq bo'lgani uchun yopishib qolishi mumkin. Un sepib, taxlab kessak ham bo'ladi tez-tez ochilishi uchun. Oddiy o'zini un sepmasdan taxlab kesdim men. Agar yonimizda yordamchi bo'lsa, ochishga yordamlashib borsa, hammasini birdaniga termasdan kesib chiqsak ham bo'ladi. Tayyor kesilgan lentalarni bir tekis qilib, erimasdan kesib chiqdim men. Ya'ni ham chiroyli chiqadi, ham yopishib qolmaydi. Kichkina kubik shaklida kesib chiqamiz. O'zi aslida shaklini ahamiyati yo'q bu chakchak uchun, lekin pishganda ya'ni ham chiroyli chiqishi uchun xuddi shunaqa kichkina qilib kessak, juda ham chiroyli chiqadi. Bu arada qozonchani qizitib, yog'ni solib qizitib olamiz o'rta olovda. Chuqurroq qozonchaga pishirganimiz yaxshi. Chakchaklarni hammasini birdaniga solmaymiz. 2-3 marotaba takrorlasak bo'ladi. Oz-ozdan solib pishirib olamiz. Juda ham ko'p vaqt pishmaydi, bir pasta pishib chiqadi. O'rtacha 1 minut atrofida. Pishganda o'zi yuzaga ko'tariladi, tez-tez aralashtirib turamiz. Juda ham qizarib ketmasin. Agar juda ham qizil bo'lib ketsa, qotib, yumshoq chiqmaydi, qotib qoladi. Mana soganimizda xamirni o'zi birdaniga yuzaga ko'tarilib chiqadi. Ozgina aralashtirib olamiz. Hammasi hamma joyi bir xil chiroyli pishadi shunda. Pishgan chakchaklarni yog'idan yaxshilab sizdirib olamiz. Qop quruq bo'lib chiqadi, yog'li bo'lib qolmaydi. Yog'larni yaxshi sizdirib olsak. Mana hammasi tayyor bo'ldi. Qo'limizga olib ko'rganimizda ham mana qop quruq yog'siz bo'ladi. Endi issiqligida ustiga quyultirilgan sut qo'yamiz. Sukishonni molokoyani.
300 gram ishlatdim men. Tabga qarab qo'shishimiz mumkin. Shirasini kamroq bo'lishini xohlaganlar kamroq, ko'proq bo'lishini xohlaganlar sal ko'proq qo'shishlari mumkin. Tabga qarab qo'shiladi. Yaxshilab aralashtirib olamiz hamma joyiga bir xil tegadigan qilib. Endi tayyor chakchakni dam oldirishga qo'yib qo'yamiz ustini yopib. 1-2 soat yoki undan ham ko'proq vaqtga qoldirishimiz mumkin. Qancha ko'p tursa, shuncha mazali chiqadi. Mana oradan vaqt o'tdi. Juda ham yumshoq, juda ham mazali bo'lib chiqadi. Chakchaklarimiz tayyor. Bemalol yeyish uchun dasturxonga tortishimiz mumkin. Xohishga ko'ra ustalarni bezak qilib, bezatib qo'yishimiz ham mumkin. Mazasi juda ham mazali, hech qachon o'zidan bezdirmaydi. Qancha yesa, yana shuncha yegisi keladi odamni. Juda ham yumshoq chiqadi, eng muhimi. Ayniqsa bolajonlar uchun mazza qilib yeydigan shirinliklardan bittasi bo'ladi. Shirasi ham unchalik o'tkir bo'lmaydi, juda ham mazali. Og'izda erib ketadigan chakchaklardan biri bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ring, tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Hammaga yoqimli ishtaha, Shirin Dunyo kanalini kuzatishda davom eting. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.